Tutqun Qızdan Muhteşem Yüzyıl seriyalı Yüllüzü Gecə, yəni Filiz Əhməd Hayat haqqıdır. Muhteşem Yüzyıl serialinin sonu kısmı çıkanıya ham 10 yıl oldu. Ama melodrama hazırda ham dünya boyu muhakeme kılınışta devam etmekte. Sebabı oddi, icatkarlar kahramanlarının şunda kızgarlı portretlerini çizip, cüdücanlı hikayeler liniyasını yaratışa muvaffaq buluştu ki, ularının taqdiriga qaytishni xohlaysiz. Natijada Muhteşem Yüzyıl o'z mashhurligini yo'qotmadi va loyihada o'ynagan aktyorlar hali ham talabgir va taniqli. Tarixiy melodrama yulduzlaridan biri bu Filiz Ahmed, ya'ni Nigor Xalfa. Nigor Xalfaning roli asosiy roldan yiroq, lekin u shunchalik yorqin bo'lib chiqdiki, butun dunyodagi millionlab muxlislar aktrisani sevib qolishdi. Ha, aytgancha 15-aprel kuni Ahmed 42 yoshga to'ldi va hozir u haqida gapirish uchun ajoyib imkoniyat. Ko'pchilik muxlislar Filizni Turkiyada tug'ilib o'sgan deb hisoblaydi, ammo unda emas. Aktrisa Makedoniyada tug'ilgan, bolaligi ham shu yerda o'tgan. Uning ota-onasi aktyor, bobosi esa teatr afsonasi hisoblangan. Yulduz hayotining dastlabki yillarini doimo mehr bilan eslab, o'sha davr nuri va san'atga to'lganini aytadi. Balqonda urush boshlanishi bilan hamma narsa o'zgardi. Yugoslaviyaning tarqoq qismlari harbiy harakatlarga aylanganda, Ahmedlar oilasi vatandan zudlik bilan chiqib ketishga majbur bo'ladi. Ota-onasi bilan birga Filiz qochqin maqomini olgan holda Shvetsiyaga kelishadi. O'shanda og'ir damlar edi. Men yangi tilga, yangi odamlarga ko'nikishim kerak edi. Ba'zi bolalar mendan o'zlarini olib qochishdi, chunki ularga begona edim. Bundan tashqari uyimizni juda sog'inardim, deydi aktrisa. Filizning ota-onasi kichik maosh evaziga yashashga majbur bo'lgan va o'sha paytda oila zo'rg'a kun ko'rgan. Ehtimol shuning uchundir, maktabni tugatgach Filiz tibbiyot fakultetiga o'qishga kirishga qaror qiladi. Qizga shifokorlik kasbi ancha ishonchli va moliyaviy jihatdan istiqbollidek tuyuladi. Tibbiyot oliygohini tugatgach, Ahmed bir muddat shifokor bo'lib ishlaydi, lekin bu ishdan unchalik zavqlanmaydi. Qiz san'atga qiziqadi va teatrga bo'lgan navbatdagi sayohatidan so'ng u aktrisa bo'lishga qat'iy qaror qiladi. Bu yo'lda birinchi qadam o'zining tug'ilgan Skopiya shahridagi tasviriy san'at akademiyasiga kirish edi. Filiz tez kursning eng yaxshi o'quvchisiga aylanadi. U teatr sahnasi va filmlar uchun yaratilganiga yana bir bor ishonch hosil qiladi. Keyinchalik Ahmed birinchi serialga taklif olganida haqiqiy muvaffaqiyat uni kutayotgan edi. Filiz o'zining birinchi muhim rolini 2003-yilda oldi. Gap katta hitga aylanmagan, ammo rassomga kerakli tanishlarni orttirishga yordam bergan Makedoncha Vasvasa seriali haqida ketmoqda. Prodyuserlar Ahmedning iste'dodini qadrlashadi, shuning uchun ham uni tez-tez yangi loyihalarga taklif qilishadi. Shunday takliflardan biri Turkiyadan keladi. Turkiya ildizlarga ega bo'lgan Filiz tilni yaxshi bilardi, shuning uchun u juda ko'p dialoglar bilan murakkab dramatik rollarni bemalol o'ynashi mumkin edi. Bir nechta kastinglardan so'ng u 2007-yilda shov-shuvga sabab bo'lgan Alvido Rumeliya seriali ijodkorlari bilan shartnoma imzolashga muvaffaq bo'ladi. Alvido Rumeliya muvaffaqiyatidan so'ng Filiz Turkiyadan ko'proq takliflar ola boshlaydi. Aktrisa ikki davlat o'rtasida yashaydi. Doimiy ravishda Skopiya va Istanbul o'rtasida sayohat qiladi. Shu bilan birga Ahmed o'zi uchun faqat yorqin, qiziqarli rollarni tanlashga harakat qiladi. Albatta, Muhteşem Yüzyıl prodyuserlari iste'dodli aktrisaga befarq bo'lmaydi. 2010-yilda ular ulkan loyiha uchun yorqin va istiqbolli aktyorlar jamoasini to'plash maqsadida butun Yevropani kezib chiqdilar. Nigor Xalfa roli dastlab kichik edi. Aktrisa fonda qoladi deb taxmin qilingandi, ammo personaj omma uchun qiziqarli ekani tezda ma'lum bo'ldi. Dramatik sevgi chizig'i tufayli Nigor Xalfa tarixiy melodramaning eng yorqin qahramonlaridan biriga aylandi. Avvaliga men bu rolni ijobiymi yoki salbiymi belgilay olmadim. Shuning uchun o'zim ijobiy va salbiy tomonlarni ishlab chiqdim. Ular orasida nimadir paydo bo'ldi. Buni Xurramga nisbatan ko'rish mumkin. Nigor Xurramdagi potensialni his qiladi, u yuqoriga ko'tarilishini tushunadi, shuning uchun doimo uning yonida bo'ladi, dedi Filiz. Serialning muvaffaqiyati shunchalik katta ediki, unda o'ynagan aktyorlar super yulduzga aylanishdi. Ularning mashhurligi Turkiyadan tashqariga ham tarqaldi. O'sha paytda san'atkorlarga tom ma'noda odatiy hayot kechirishga ruxsat berilmagan va bu Ahmedni juda bezovta qilgan. Sokin bir tekis hayotga o'rganib qolgan Filiz kundalik tashvishlardan to'liq zavqlana olmasdi.
Bundan tashqari kasbiga bo'lgan talab aktrisaning shaxsiy hayotini ta'kidlardi. U har doim o'jarlik bilan buni yashirishga harakat qiladi. Omadli, lekin yolg'iz ayol. Muhtasham 100 yil filmi chiqqandan so'ng Filiz Ahmed son-sanoqsiz intervyu berdi. Ularda u har doim ish, o'zini izlash va kelajakdagi rejalari haqida zavq bilan gapirardi. Ammo aktrisa har doim shaxsiy hayot mavzusini chetlab o'tadi. 40 yoshga to'lishi bilan yulduz nima uchun hali ham yolg'izligi sababini aytdi. Men juda ko'p ishlayman. Shunday bo'ladiki, 4 oy tanaffussiz suratga tushaman. Hech bir partnyorim bunday jadvalga dosh bera olmaydi. Bundan tashqari talablarim juda yuqori. Menga xiyonat qilmaydigan sodiq odam kerak. Bizning qiziqishlarimiz va qarashlarimiz bir xil bo'lgan mehrli qalb. Bunaqasini topish qiyin, deydi aktrisa. Yolg'izligi Filizni umuman tashvishlantirmaydi. Uning tashvishlantiradigan yagona narsa bu onalik. Tabiatni aldab bo'lmasligini yaxshi bilgan aktrisa anchadan beri bolali bo'lishni orzu qiladi. Albatta, Ahmedning ishqiy munosabatlari haqida mishmishlar vaqti bilan matbuotda paydo bo'ladi. Mishmishlarga ko'ra u Okan Yalabik bilan uchrashadi. Ammo Filiz ham Okan ham munosabatlari haqida mishmishlarni bir necha bor rad etishgan. Yulduzlarning so'zlariga ko'ra, ular birgalikda yaxshi ishlashadi, ammo muloqot faqat ijodiy jarayon bilan cheklangan. Filizning oshiqlari sifatida qayd etilgan yana bir aktyor Selim Bayraktar. Ikkisi Muhtasham 100 yil filmining suratga olish jarayonida shunchalik yaqin bo'lib qolishdiki, serial tugagandan keyin ham do'st bo'lib qolishdi. Yulduzlar ba'zida birgalikdagi rasmlarni e'lon qilishadi, lekin har safar ular yaqin do'st ekanliklarini ta'kidlashadi. Ehtimol Ahmedning shaxsiy hayotida muammolari bordir, ammo karyerasi nuqtai nazaridan u shikoyat qiladigan hech narsa yo'q. So'nggi 10 yillikning oxirida Filiz ijodiy faoliyatini biroz pasaytirdi, ammo hozirda u yangi film va seriallarda kuchli asosiy rollarni o'ynamoqda.